Assalomu alaykum, ahli yurtim, assalomu alaykum. 300 dollardan 2000 dollargacha daromad qilmoqchi bo'layotganlar. Uy sharoitida. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, bugungi biznesim uy sharoitida qilinadigan bizneslardan biri. Yaxshi daromad aytgandik, 300 dollardan 2000 dollargacha daromad qilsa bo'ladi. Yaxshi harakat qilsa, yoniga yana bittadan nol qo'shib bersangiz ham bo'lardi. Masshtabni o'ylashni boshlaysiz. Masshtab degani kengroq miqyosda. Har bitta biznes o'ylayotganda kengroq miqyosda o'ylash harakat qiling. Gipki kamin biznesi. Gipki kamin bu o'zimizni o'zbekcha qilib aytganda bukiladigan tosh. Endi bu bukilmaydigan tosh bukilmaydi-yu, lekin bu bukiladigan ekan. Bu gipki kamin startli summasi uy sharoitida qilsa bo'lar ekan. Men sizlarga oldin tushuntirib beray. Mana bitta rasmni ko'rasizlarmi? Sekin oradan rasmga tomosha qilib turaveraman deb. Hozir vaqti kelayotgan rasmdagi. Mana shular hammasi gipki kamin. Gipki kamin premierni qilish uchun startli summa 1 million so'm bilan shu biznesni boshlasa bo'ladi. Ya'ni 1 million so'm, o'z dollarga aytganingizda 110 dollarga ham boshlasiz bo'lardi shu biznesni startlab. Buning uchun nima kerak? Bitta xona kerak. Shu 150 dollar pul kerak. Xona kerak i mana bu yerga harakat kerak. Yuridi o't bo'lsa, mana bu harakat bo'lsa, любой narsani qorsiz bo'laradi. Xo'sh. Gipki kamin o'zi nima? Gipki kamin ko'rib turganlaringizdek bu toshni dragilka qilib maydalangan toshni, tosh, shisha, ana shunga o'xshagan narsalarni maydalantirib, chiroyli qilib bitta qog'ozga to'planmasi. Bu narsani eng qizig'i bor, o'zingiz xohlagan uzunligingizni beraverar ekansiz. Xohlagan chizmalaringizni. Xo'p, 1 kvadratni qanchaga bitadi mana shu tosh maydalangan narsani yopishtirish uchun? Men so'rasam, aytdim. 1 kvadrat mahsulot gipki kaminda 15 ming so'm 20 ming so'mga tayyor bo'ladi. O'zini 1 kvadrat tan narxi bitadi. Xo'p, qancha sotilyapti bu bozorimizda? Bozorda bu narsa hozirgi kunda 2019-yilda noyabrda bo'lyapti. Bu video yana voy 2020 kelajakda ko'rayotganlar buni deb o'ylaganlar, yana bu bozorda mana hijoat qilmaylar. Hozirgi kunda bu 50 ming so'mdan 120 ming so'mgacha sotilyapti kvadrat. Nimani evaziga men aytdim bunchalik katta narx dedim o'rta 50 ming so'm bilan 100 ming o'rtasidan katta nima bor? Aytki, bu qo'lda qilinadigan san'at asari. Orqada ko'rinyapti. Buni xohlagan razmeringizda, xohlagan xilingizda, xohlagan gulingizni bersiz bo'ladi. Yaxshiroq pul bersangiz, sizni rasmingizni ham chiqarib beraveramiz ishdi. İşte. Ya'ni nimani evaziga? Xohladali, misol uchun gipki kaminda menga bitta chiroyli qilib mana rasmni chiqarib bersangiz, hali bizga rasm qilishadi, bunday qilib turayotgani, bunday qilib turayotgani, ya bo'lmasa kastimni otib olib turib, bunday qilib qarayotganini o'zingizni rasmingizni o'zingizga qilib berishar ekan. Mana shunaqa imkoniyatlari bor ekan. Bunda har xil gullarni odamni fantaziyasiga qarab turib gullarni polni chizib turib, xohlagan narsasiga chiqarib olgan. Ana shu mehnatlik bilan, mehnati bilan narxi aniqlanadi kvadratini. I buni qatti ishlatsa bo'ladi gipki kaminni. Gipki kaminni fasadga, bemalol fasad, fasad, buni hammom, pommom, oshxonaga ham ishlatsiz bo'lar ekan, to'g'risi. Bu toshda maydalanganlik bo'lganligi uchun bu o'tda yonmaydi, to'g'risi. O'tda ham yoqib ko'rishdi, internetda videolar ko'rdim. Hali nima bor, nima dedi, garelga deydimi? Nimadir deb ish qilib o'sha. Ashirimda yoqib ko'rishdi. Yoqib ko'rishgan ekan, endi tosh bo'lgandan keyin yonmaydi, kuyishi mumkin. Yana suvda yuvarsa, yana yuvilib qolar ekan. Bu qalinligi 3 mm, 3 bilan 5 mm bo'lar ekan, devorga bemalol yopishaverar ekan. Yopishtirish, ishlab buni ustalar ham o'zi, menimcha gipki kamin ishlagan ustalar bo'lsa, voy, devorlar pastga kamindariga. Ya'ni qanchalik ishlash osonligini tushuntirib bersinlar. Juda ham oson ishlanar ekan. Deformatsiya bo'lishi uncha yo'q. Fasad kaminlarga, bu uylichilarga ham juda ham zo'r qiling. Ya'ni masalan, hozir zamon sekin-sekin mana o'zgaryapti. Men o'zim bir paytlar holadining rasmini ham ko'rsam mashin orasiga bitta o'sha rasmni qo'shib yuboraman. O'zim qilgan kamin rasmni qo'yib yuboraman mashin orqamda. Mashin joyimda o'sha kamin bo'ladi. Men o'zim kaminni yopishtirganman, bir paytda kesib turib, toshni olib kelishgan, olib kelingan toshni maydalab turib, bal yerkada mashinni orqadan yopishtirib chiqaman o'zim qo'lim bilan. Hozir mashin narsani gipki kamin orqali juda ham tez, bundan ham keyin chiroyli qilish imkoni paydo bo'lyapti. To'g'ri, bu ham chiroyli, lekin gipki kamin bundan ham chiroyli chiqyapti, fantaziya ham yaxshiroq chiqyapti bundan ko'ra. Ya'ni bu rivojlanish. Mana sizlarga biznes. Ko'pchilik so'ragandi, qanday biznes boshlasa bo'ladi kichkina summa bilan. Mana 300 1 million so'm pul bilan 500 dollardan 1000 dollargacha daromad qiladigan biznes. Harakat qiling. Bu biznesni agar boshlamoqchi bo'lsalaring, yana ham chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsalaring, men bitta nomer chiqarib beraman. Mana shu nomerga telefon qilsalaring, o'zimiz Samarqandli uka chiroyli qilib sizlarga qanday qilib biznesni yurgizishni tushuntirishdi. Mana shu bola to'g'risini aytib, bugun kelib mendan sotish bo'yicha trening oluvdi, kallab mangillab ketdi to'g'risi.
Endi bilim juda ham ko'pda, to'g'risi man haligi 10 4 kun 5 kunlik olgan bilimni tezda chiqarib berishga harakat qilgandim. O'zi ham aytdi, aka dedi, valla tutadi dedi. Xuddi shunaqa biznesni sizga sotishda ham treningini bola o'rgatib berdi. Qanday qilib shuni sotishdi, bozorga olib kirishdi, muloqot qilishdi klient bilan, klientlik olganda qanday qilib gaplashishdi. Hammasini chiroyli qilib sizga shu bola o'rgatib berdi. Ya'ni siz bu bolada faqat biznesda emas, ya'ni sotish bilimini ham olasiz bo'laveradi. Bu bola sizga qayerdan qanday qilib sotib olishdi, qanday qilib mahsulot qo'yishdi, qanday qilib sotishdi, hamma yog'ini chiroyli qilib tushuntirib beradi. Xo'p. 6000 gapiribman, bunchalik gapiraman deb o'ylamadim. Yana nuanslarim. Aytganimdek, yana tushuntirib berishga harakat qilyapman, chuqurroq berishga. Gipki kamin biznesi, 3K 5 xona, garajingiz bo'lsa garajda bemalol bu narsani ishlab chiqarsiz bo'laveradi. Startovi summa 1 million so'mdan bu ishni boshlasa bo'laveradi. Keyinchalik уже masshtabni qilaman deyotganingizdan uni sekin-sekin qo'shimcha obrazlarni qo'ysiz. Ya'ni ishni yengillashtiradigan narsalar qo'shsa bo'ladi. Lekin boshida 1 million so'm bitta xona bilan boshlasa bo'laveradi. Startovi summa necha kishi? Agar komanda bo'lsa, yana ham zo'r. Bilasiz, har doim komanda bo'lsa, hamma yo'q zo'r ketadi. O'ziz yakka ham buni boshlasangiz bo'laveradi. Lekin iloji boricha esingizdan chiqmasa, akangizni yo ukangizni, jiyaningizni yo birontasini birga ishga olib, yoki cho'g'isi birodaringizni ishga olib, birga harakatlanishni boshlasanglar ham bu zo'r bo'ladi. Chunki men Instagramni ham doim yozmayman. Mana bu Instagramim. Instagramga kirib turinglar. Kirib turib aytaman, doim komanda bo'lib ishlanglar, komanda bo'lib harakatlaninglar, komanda bo'lib mashtabda harakat qilinglar. Harakat qilayotganda jiddiy ishlashdi biz, 100 kvadrat ishlab chiqarishdi biz. Bu biznesda aytganda 100 kvadrat ishlab chiqarish emas, 500 1000 kvadrat ishlab chiqarish, shu 1000 kvadratni qanday qilib sotishda harakat qilinglar. Chunki bu narsani qilsa bo'ladi, bu narsa bozorlarda bor. Bilsanglar, mana Coca-Cola kompaniyasi O'zbekistonda ham, Qozog'istonda ham, Qirg'izistonda, Tojikistonda, dunyoda hamma chekkasida bor. Mashtabni. Siz ham xuddi shuni mashtabni o'ylashga harakat qilinglar. Mana shu bola orqali o'sha telefon nomerni olib ko'rsalaring bo'ladi. Sizlar bilan men Oybek Qosimov qo'limdan kelganicha motivatsiya berishga harakat qilyapman. Biznes qilinglar, harakat qilinglar. Ha, deb atta-batta ishlayvermasdan o'zimizni ham harakat qilishni o'rganinglar. O, yangi qo'shilayotganlar, yana bir marta assalomu alaykum. Mamutda pastda podpisatsiya degan tugma bor. Yo inglizlar Amerikadan kelgan bo'lsa subscribe deb beradi. Yo bosib berib qo'ng'iroq chiqadi. Qo'ng'iroqni bir de bosib bersanglar tepasidan mana shu yangi svej videolarimizdan сразу бахабар боласыз. Yangi biznes loyihalardan. Undan keyin o'zimizniki bo'lib qolasiz va o'zimiznikilar iltimos padelitsa qilib turinglar, mana bu pastda tugmani bosib turib, bu Imoga, Facebook, Adnoklassniki, Padnoklassniki deganlar. Mana shu biznesni balkim siz qilmasangiz ham qaysidir ukangiz, jiyaningiz, o'rtog'ingiz, do'stingiz, Adnoklassnikida siz druzya bo'layotgan o'rtog'ingiz balkim bu narsani bilsin. Biznesni boshlang. Bitta narsani biling. Sizni atrofingizda qanaqa odamlar bo'lsa, siz ham xuddi shunaqa odam bo'lasiz. Mana sizlarga bitta misol. O'tirib turib 5ta 1 yil davomida 5 yil davomida pashti kun ora haftada chamasi kamida bir marta gaplashgan do'stlaringiz ro'yxatini yozib chiqing. Bir solishtirib ko'ring. Bu do'stlaringiz nima sotib olishdi shu paytgacha va nima siz sotib oldingiz? Pashti ko'lam bir xil bo'lasizlar. Ya'ni sizni do'stingiz millioner bo'lsa, siz ham millioner bo'lasiz. Shuning uchun ham doimo do'stingizga yaxshi-yaxshi biznes loyihalarda pul topadigan ishlarni bo'lishib turish harakat qiling. O'sha do'stingiz balkim o'sha ishni siz qilmaysiz, o'sha do'stingiz qiladi. Balkim o'sha do'stingiz bilan siz komanda bo'lib birga ishlashni harakat qilib boshlanglar. Sizlar bilan men Oybek Qosimov qo'limdan kelgancha motivatsiya berishga qildim, harakat qildim. Sizlarni boringlarga shukr, shu videoni podelitsa Imoga, Facebook'a podelitsa qilayotganlarga alohida assalomu alaykum. To'g'risini aytaymi? Mana shu kommentariyalarni o'qisan, klasslarni o'qisa, qarasa video hali prosmotr bo'lgan yo'q, уже 20 ta klass bor. Shunaqa xursand bo'laman, shunaqa xursand bo'laman va sizlar uchun doimo harakat qilishga to'xtamayman. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan Oybek Qosimov soqali ishlar bilan. Primerni oyiga 300 dollar, 500 dollar bitta biznes loyiha haqida sizlarga gapirib bermoqchiman bugun. Ya'ni Gipki Coming O'zbekiston bozorida praktiki bu narsa yangilik. Menimcha Tojikiston bilan Qirg'izistonda ham yangilik bo'lsa kerak, lekin sekin-sekin bor, kelyapti. Gipki Coming o'zi nima? O'zbekcha qilib aytganda Gipki Coming bu mana shu qizimi yig'lashi.
Qizim yig'lamay qolsa shu video zo'r chiqardi, endi yig'layotgani uchun nima qilaman? Iloji yo'q, buni pauza qilib boshqatdan syomka qilishga majburman. Buni to'g'ri tushunasizlar.